faqat noto'g'ri tushunmaysiz. Yo'q. Mani fikrimcha bugungi kunda eng zo'r prodyuser men bo'lsam kerak. Faqat Mamali deb o'ylamaysiz? Shiral Jo'rayev qiroli, Yulduz Usmonova qirollicha zodaman. Valiya bo'lajak. Men buncha bu Kemide, sizde hammamız bandamız. Kurdum ben neştesini, orangenleri. Ne kotkenini, kanaka yürüşünü, yürüştürüşünü, iltimas. Gapirmeyle. İnsan nime getirmeyi çıksa şunge erişed. Yani manam Xudo xolisi prezident bo'laman va O'zbekistonni rivojlantiraman, xalqni gullab yashnab yashashiga erishaman. Aholi jon boshiga siz 5600 dan ko'p daromad topayotgan bo'lsangiz, demak siz u kambag'al oilaga kirmaysiz. Besh nafar farzandi bo'lgan va bitta oylik maoshi bilan yashayotgan bo'lsa, 2.5 million oylik olsa, bemalol uydagi 5 ta nafar farzandi bilan buni iqtisod Nima deyiz? Ozuqa zaxirasi. Bu birinchidan, ikkinchidan ko'p go'sht yeyapmiz. Shunaqa ko'p go'sht yeyapmiz, ko'ring, hozir kimda yo'q kasallik. Voy ablah. Boqaq, sol.